بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوهاتlardagi maxfiylik ahamiyatidan muallif demek ko'p g'azovatlardan misollarni keltirdilar. Endi bir de fardlardan misollarni keltiradilar. Fardlar degani ya'ni shaxsiyatlardan. Ya'ni Rasulullohni siyosatlaridagi shaxsiy bir ya'ni bir ma'lum bir shaxslar bo'lganki, ya'ni hozirgi zamon tilida aytganda arab tilida buni o'sha istixborotlar deyiladi. Avvalan buni darslarda ishora qildik. Istixborotlar ya'ni ma'lum bir shaxslar odamlar ichida yurib xabar to'dirib keluvchilar. Bu ya'ni hamma davlatda bor hozirgi zamonda. Rasul sollallohu alayhi vasallamni o'sha sahobalar ichida maxsus shunaqangi shaxslar bo'lgan. Bu eng yorqin bir misoli Huzayfa ibn al-Yaman radhiyallohu anhu. O'z nomi bilan u kishini kim deyilgan? Sohibu sirri Rasulilloh sollallohu alayhi vasallam. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sirlarini sohibi. Hech kimsa bilmagan sirlar u kishida bo'lgan. Jumladan munofiqlarning ismlari. Munofiqlarning ismlari bilan bilingan hammasi. Hammaga lekin ularda fosh qilib chiqilmagan munofiqligini. Uni bilib, ehtiyotda olib, ulardan nima kirdikor chiqyapti, nima nayrang uyushtirishyapti, o'shuni bilib yurilgan. Huzayfa ibn al-Yamonning vazifasi mana shu istixborot bo'lgan. Hattoki mana Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu shuning uchun Huzayfadan kelib so'ragan Rasululloh vafotdan keyin. Rasululloh munofiqlar safida meni zikr qilganmi yo'qmi degan. Qarang, demak shunaqangi darajada maxfiy amal qilganki Huzayfa ibn al-Yamon. Hatto Rasulullohga eng yaqin Rasulullohdan keyin xalifa bo'lgan odamlar ham u kishining sirini bilmagan. Bu nima o'zi? Umarga ishonmaslikmi bu? Yoki Umardan shubhalanishmi masalan? Yo'q, hamma joyda o'zining bir siri bo'ladi. Bizda musulmonlarda shu narsa yo'q qolganki, sir saqlasangiz bir odamdan bir narsani, endi shubhalanayapsanmi? Nima menga ishonmaysanmi? Nima degan gapi boshlanadi. Aslida u noto'g'ri fikrlash. Hamma joyda o'zining siri bo'lishi kerak. Hech kim bilmaydigan bir odam, o'sha sirni saqlaydigan odam bo'lishi kerak. Rasulullohning sohibi siri deb Huzayfani bekorga aytilmagan. Va keyin Huzayfa tanlangani ham o'zi shu masalaga. Nega masalan Abu Bakr tanlanmagan? Abu Bakr sotqinmi dedi? Na'uzu billah. Abu Bakr roziyallohu anhu qanaqangi o'zi Rasulullohni hijratda mana yonma-yon yurib keldi-yu. Abu Bakr ham sir saqlashda unaqangi bo'sh odam emas edi. Abu Bakr roziyallohu anhu Rasululloh bilan hijrat qilib kelishida yo'l asnosida odamlar Abu Bakrni ko'rib tanib qolishgan. Eskidan Abu Bakr roziyallohu anhu Shomga safar qilib, tijorat qilib tanilgan bo'lganda yo'lda. Odamlar Abu Bakrni ham tanishgan. Rasulullohni bo'lsa, endi Rasululloh ko'p tashqariga chiqmaganlar, hech kim tanimagan. Shuning uchun hijrat qilib kelayotganda u kim ko'rib qolsa Abu Bakrdan so'rashgan. Kim bu yoningdagi g'ulom? Yigit, bu yoningda bir begona odam yetalab kelyapsan, kim edi bu desa, Abu Bakr radhiyallohu anhu aytardilar, "Hadin yahdini" deb qo'yardi. Ha, bu yo'l ko'rsatuvchi bu, menga yo'l ko'rsatadi. Yo'l boshlovchi, ya'ni haligi nima bo'ladi-yu, xaritachi. O'shanaqa deb qo'yardi Abu Bakr radhiyallohu anhu. Bundan endi haqiqatda aslida ikki xil ma'noga ham ishlaydigan so'zda bu. Ular undan tushunadiki, bu dunyoda yo'l ko'rsatuvchi, ya'ni haligi oddiy yo'lni, xaritani ko'rsatuvchi, Abu Bakr radhiyallohu anhu undan nimani istayaptilar? Oxirat yo'lini ko'rsatuvchi. Hadin yahdini, haqiqatda to'g'ri. Usi ham kuymayapti, kabob ham kuymayapti. Mushuklar ham aldashgani yo'q, aldagani yo'q mushuklarni. Rasul sollallohu alayhi vasallam haqida ham noto'g'ri gap gapirgan yo'q. Qarang, bu darajada aql u ya'ni hozir javoblik aslida hammada ham bo'lmaydi. Lekin nega baribir Huzayfa Rasulullohning sohibi siri? Demak, qanaqadir bir gap bo'lgan Huzayfada. O'shanaqangi qat'iyat, masalan, bir narsa bor-da, odamda haligi qaltis vaziyatga tushganda dovdirash. To'rtta shunaqangi bir posiqni ichiga qaltis vaziyatga tushib qolganda kishi dovdirash mumkin. Qanaqangi haligi sir saqlagan taqdirda ham masalan, hozir javob bo'lmasligi mumkin odam. Haligi bir joydan tutib qolganda tutilib qolishi mumkin. O'shanaqa narsalarni hammasini inobatga olgan holda o'zi Huzayfada o'sha xususiyatlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rganlarida radhiyallohu anhu da ana shu uchun sohibi sirri Rasululloh deb tanlangan kishi. Hech kim buni xabar olmagan, nega endi Abu Bakr radhiyallohu anhu kelib shuncha payt men sizga ishonib kelganman, nimaga endi mendan yashiryapsiz demagan. Umar radhiyallohu anhu demagan,
Hammasi buni to'g'ri qabul qilgan. Rasul sizni bekorga shu Huzayfani tanlamaganlar. Chunki o'zi Huzayfani siyratida o'zlari aytgan Huzayfa radhiyallohu anhu. Kanan nas yas'aluna Rasul sallam anil khayr va kuntu as'aluhu anil shar degan. Mana qarang, o'zi shundan bilinadi. Mahofatan yudrik, ya'ni hamma kelib Rasul sallamdan yaxshilik haqida so'rasa, nima qilsam yaxshilik bo'ladi deb, men kelib Rasulullohdan yomonlik haqida so'rardim. Nima qilsam tushib qolmayman deb. Ha, o'zi shundan Rasululloh sallam bilganlarki, Huzayfa yomonlikni so'rayapti. Yomonlikni qiziqyapti. Demak, unda o'sha narsaga o'zi qiziqish tabiat bor bu. Odamni o'zini kerak o'rniga qo'yish kerak. Rasululloh sallam hadisda shunga amr qilganlar. Oysha radhiyallohu anha aytganlardek, amro nabiy sallam an nunazzila an-nas manazilahum. Odamlarni o'zini o'rniga qo'yishni buyurdilar Rasululloh degan. Hammani o'zini o'sha qobiliyati bo'lgan joyiga ishlatish kerak. Ana shu narsa Huzayfa ibn Yamonda bo'lgan. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishini o'zlarining sirri sohibi qilib tanlaganlar. Ayni shu uchun ham haligi Ahzob g'azotida aytdik-ku, hamma sovuqdan qaltirab, qo'rquv, och, xandaqni qozib o'tiribdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda "Man ya'tini bi xabaril qavm" deganlar. Kim menga borib qavmni xabarini bilib keladi? Hech kim qulog'ini qimillatmadi. Ham och, ham qo'rquv, ham sovuq, qattiq holat. Ya'ni dushmanning ichiga kirib bilib chiqish kerak xabarni. Oxir Rasululloh kimni turg'izdilar? O'shanda ham Huzayfani turg'izganlar. Qum ya Huzayfa deganlar. Bor, sen bor bilib kelasan degan. Haqiqiy mana istixborot Huzayfani ishi shu bo'lgan demak. Huzayfa ibn Yamonni ishi shu bo'lgan. Hech kimga boshqa kim xabar chiqarmagan. Qarang, munofiqlarning ismi ketdi Huzayfa bilan go'riga. Olib ketdi go'riga o'zi bilan. Rasululloh hayotdan keyin ham aytmadi sirlarini. O'shanda ham borib Ahzobni ichiga kirdi, o'tirdi, hammasini xabarini bildi, qaytib keldi. Rasululloh aytgandek mana ishni qildi. O'ldirmadi desa Abu Sufyon o'ldirmadi. O'ldirishga imkoni bor edi o'shanda ham. Demak, hamma tomonni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha Huzayfa ibn Yamonda tarbiyalagan bo'lganlar. Bu narsa faqat Huzayfa ibn Yamongagina aslida topshirilgan ish emas. Buni misollari ko'p. Ya'ni o'zi sahobalarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa narsada tarbiyalab ko'rganlar. O'shanga yaraydiganini keyin shu vazifaga topshirganlar mana. Masalan, Makkada yurgan zamonlarida ham o'zi bunaqangi narsaga amal qilganlar. Makkada yurgan zamonlarida ham. Ya'ni Abu Zar radhiyallohu anhu iymon keltirganda. Abu Zar radhiyallohu anhu kelib iymon keltirgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga birinchi Abu Zar akasini jo'natadi. Bor bitta odam chiqibdi Makkada. Payg'ambarman deyapti. Xabarini bilib kelguncha nimalarni deyapti? Da'vat qilyapti bu odam deydi. Yani, hamma Rasulullohni eshitishdan qaytarib yurgan qo'rquv holati akasi kelib orqa varatdan Rasululloh haqida xabarni olib yetkazganda Abu Zar qoniqmaydi. Meni deydi, sen chanqog'imni qondirmading deb o'zi kelib topib odamlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib kirib iymon keltirdim degandan keyin Rasululloh birinchi Abu Zarga aytgan gapi nima bo'ladi? Birinchi Abu Zarga aytgan gaplari sen iymoningni yashir deydilar. Mana qarang. Sen iymoningni yashir. Qavmingga borda bu yerda shunday chiqib ketib indamasdan qavmingda, ya'ni hech narsani bildirmaydi qavmiga ham. Lekin da'vat qildi deganlar. Ularga ya'ni islom nimaligini tushuntir, tanit. Masalan, hali birinchi boshidan boshlab gapirish shart emasda Muhammad alayhisalom aytdi deb. Odamlar chunki Muhammad alayhisalom deganda yop og'zingni deydi. Ana shu uchun nima qilgan? Sen avval ularga islomni tanit degan rasulni borib. Islom nimaga o'zi da'vat qilyapti? Islomni tanit deganlar. Ya'ni hamma narsani islom haqida odamlarga tafakkur berilgandan keyin o'zi kim bu narsalarni o'rgatyapti desa Muhammad alayhisalom deyishdi. Odamlar keyin taniydi, qani kim Rasululloh haqiqatdan ham Quraysh yomonlab yurgandagi odammi yoki o'zi mana chaqirayotgan narsasi to'g'rimi o'zi? Odamlar shuni tushunadi. Bizda ham hozir xuddi shu siyosat kerak. Shaxsiyat muhim emas. Masalan, darsni eshitasizmi? Kitobni o'qiysizmi bu odamdan? Ot qashqasi yomonlab bo'lingan. Masalan, Vahobiylar deb bizda Muhammad Abdul Vahob yomonlab tashlashgan. Lekin ko'p bizda nimalar ahli ilmlar shunda o'sha amal qilgan. Shu narsaga baribir odamlarga sog'lom aqidani kirgizgan. Aynan Muhammad Abdul Vahob kitobini o'qib beribman deyish shart emas uni. Olib kirib o'sha aqidani kirgizishgan. Qayta o'rganibsan keyin buni desa, mana shu odamdan desangiz, haligi odamlardan hayron bo'ladi. Shu yomonlab yurilgan odam shumi deydi. Shaxsiyat muhim emas. Bizda hali islomda mualliflik huquqi degan narsa kerak emas bizga. Kimning huquqi? Din u. Din u. Nima u mualliflik huquqi?
Shuning uchun bir odam masalan da'vatchimi yoki bir kitob yozuvchimi odam o'shanaqangi baxillik qilmasdan meni huquqim seni huquqing qilib o'sha narsani xalqqa ochib qo'yish kerak, uni nomidan shu narsa tarqalishligiga imkon berish kerak. Ammo Abu Zar o'shanda qisqasi qissaga qaytsak, Abu Zar radhiyallohu anhu yo'q degan men azimatni olaman degan. Ya'ni martlikni men bo'ynimga olaman degan. Chiqib hozir baqiraman, e'lon qilaman islomni. Rasul sallallohu alayhi vasallam izan degan. O'zini bilganini qilgan. Qarang mana, demak hozir Abu Zar bu narsaga bo'lmadi mana. Abu Zar bu narsaga bo'lmadi radhiyallohu anhu. Chiqib islomni e'lon qilgan, hamma to'dalarni do'pposlashgan, Abbos kelib qutqarib olgan, yana 2-3 kun chiqqan, yana e'lon qilgan islomni, Abbos kelib do'pposlagan, o'lib qoladi quyilar, odamlar kelib do'pposlagan, Abbos qutqarib olgan, 3-chi kuni ham xuddi shunday bo'ladi. Odamlar uradi, o'ldirib qo'yaman deganda Abbos kelib qutqarib oladi. Oxiri ketadi qavmiga. Demak, o'sha narsa aytmoqchi bo'lganim shuki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni o'zining narsasini sinab ko'rib, mana shunday tarbiyalaganlar. Kimdir shunga yaraydi, kimdir yaramaydi. Bu yerda muhim nuqta borki, azimatni olganda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam malomat qilmaganlar mana. Chunki Makkada aytdi-ku, masalan Makka davri deyishadi, go'yoki Makka davri desa shu zullat, ya'ni xorlik davri tushunadi odamlar. Makka davri desa. Makka davri o'ziga xos ravishda izzat davri ham bo'lgan. Sahobalar Makkada islomni e'lon qilganlariga Rasululloh e'lon qilgan, hech qanaqa qarshilik qilmaganlar. Faqat turib yorish kerak, e'lon qilaman deb u iymoningizdan ham ayrilib qolmang. Ko'z yetadimi yo'qmi? O'shanga ko'z yetgan odam qadam qo'yish kerak. Lekin ko'ryapsizki, ko'zi yetmaydi. Xususan hozirgi zamonda bu nomad mushriklar, kofirlar shunaqaki, avvalo kofirlardan battar. Ya'ni bitta odamni deb urug' aymog'iga aziyat berishi bor. Bitta odamni deb u tanigan, bilgan oldida ko'chasida o'tib ketganga ham aziyat berishi bor. Gap siz emas faqat bu yerda ya'ni. Shuning uchun azimatni olishda o'sha narsalardan o'ylash kerak. Xo'p, shunga qaramasdan bitta odam opti. Bular ish bo'pti. Tamom ma'lumot qilinmaydi endi, hikmatsiz bo'ldi, bu bo'ldi, bu bo'ldi deb. Masalan, hozir eshityapmiz, ba'zilar Alloh sobit qilsin, ya'ni qamoqlarga kirib, tergov o'qiganda turib beradi. Yo'q deydi, senlar kofirsanlar deydi. Sotmaydi hech kimni, turib beradi. O'shanda endi chiqib, ba'zilar endi shuni qilish kerakmi, hozir shu gapni shu yerda unaqa-bunaqa degan gapni gapiriladi. Turib bersa, turib bersin, mayli, mashalloh deydi. O'ziga turib ko'zi yetyaptimi, turib bersin. Azimatni olsin. Mana sahobalarda ham azimatni olganlar bo'lgan, Abu Zarga o'xshagan. O'ldirguncha tepib kelishgan. O'lib qoladi deganda Abbos qutqarib olgan. Xuddi shuningdek mana Ammorni otasi o'lib ketdi shunaqa qilib azimatni olib. Gapirmadi kufr kalimasini. Onasi ham o'lib ketdi shunaqa qilib azimatni olib. Gapirmadi kufrni. Ammor bo'lsa gapirdi. Unda ham indamadilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Hammasini o'sha odam o'ziga kuchi yetganiga olish kerak. Ma'lumot qilinmaydi. Xo'p, mana Huzayfa radhiyallohu anhu haqida gapiryapti. Huzayfa radhiyallohu anhu sahobasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deyiladi, munofiqlar haqida xabari bor edi. Boshqa biror kishi uni bilmas edi ular munofiqlarni. Ay annahu kana katimu sir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fi hayati. Rasulullohning hayotliklarida sirlarini bekitib yuradi. Rasululloh o'shani tanladi, boshqani emas ashoblaridan. Nima uchun desa, chunki u unda bir oshiqcha juda qattiq berkitish xususiyati bor edi deydi. O'sha xususiyatdan foydalangandi deyapti mana. Shuning uchun shuni tanladilar. Fala yufshi sirrahu li ahadin. Rasulullohning sirini hech kimga fosh qilib qo'ymadilar. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini tanladi. Va bihuzuril badihati va u kishida hozir javoblik bor degan Huzayfada deyapti. Ana shu xususiyat kerakda masalan, bunaqangi istixborotga ishlaydigan odam o'zi tilidan ilinib, o'zi ularga narigi tomonga istixborotiga ilinib qolmasligi uchun kishida o'ta qattiq shu xususiyat bo'lishi kerak, hozir javoblik. Ya'ni haligi siqindi vaqtlarda, ya'ni tig'iz vaqtlarda vaziyatdan chiqib keta olishni bilish bo'lish kerak kishida shunaqangi sifat. Endi bu Alloh bergan bir tabiat bu, hammada ham bo'lmaydi bu narsa. Hozir javoblik shunaqangi vaziyatga tushganda o'sha yerdan chiqib keta olish, ya'ni ana shu narsa Huzayfada bor edi. U kishi shunaqangi haraj o'rinlarida dovdirab qolmas edi. Ya'ni shunaqangi siqindi o'rinlarda, qiyinchilik o'rinlarida haligi tutilib-tutilib dovdirab qolmas edi deyapti mana. Wa bi taqdirihi al-amiq li ahamiyati siyanati al-ma'lumati al-askariyati anil a'da fala yufshi niyyatahu wa niyyatil muslimin wahdafahum. Va u kishi nihoyatda chuqur taqdiri bor edi, ya'ni e'tibori bor edi musulmonlarni askarini sirini dushmandan saqlash, Rasulullohning niyatlarini saqlash,
musulmonlar niyatlari, maqsadlarini saqlashni muhimligini yaxshi bilar edi. Va kuchlik zakovati bor edi va ma'lumot to'plashga o'zi tabiiy muhabbati bor edi, deyapti. Aytdi-ku, hali men yomonlikdan so'rab yurardim dedi. Ana shu uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Huzayfani bu ma'lumotga tanlaganlar. Ana shu xususiyatlar shu misoliy darajada, ya'ni bir zarbul masal darajada sizni saqlashlikka yetarli bir xususiyat edi. U kishini o'sha hayotda buni ta'siri bor edi. Har qachon bir narsani topsa, bir ma'lumotda yoki bir xabarni eshitib qolsa, musulmonlar yoki islomni bir yo'nalishiga ta'sirli gap bo'lsa, albatta kelib shuni mas'ullarga shu zahoti xabar qilar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga, sahobalarga albatta shuni xabar qilar edi. Va bu vazifani deyapti, bu vojibotdi. Huzayfa ibn Yamonni o'zigina qilmasin dedi. Faqat Huzayfa ibn Yamon bitta odam qanaqa qilib buncha ishni qiladi. Ya'ni Huzayfa bu yerda istixborotni boshlig'i xolos, ya'ni zobiti. U Huzayfani ham albatta o'ziga yarasha odamlari bo'lgan ya'ni. Huzayfani ham albatta o'ziga yarasha odamlari bo'lgan. Balki deyapti, har bir musulmon o'zi bu vojibni ado qilardi deyapti. Bu vojibni ado qilardi, shubhali shaxslarni ular muroqobaga olardi, ya'ni kuzatuvga. Yo'ldan chiqqan, buzilgan, munofiq sifat odamlarni, din dushmani, musulmonlar dushmanlarini albatta muroqobada turardi, kuzatuvda turardi. Xuddiki bugungi kunda mana soqol qo'ygan odam, hijob o'ragan ayol muroqobada turganidek, ya'ni albatta ot qashqasdek bir joyga borganda tanilib qoladi, hamma kuzatuvda bo'ladi. Kuzatuv shu darajadaki musulmonlar o'shundan ibrat olish kerak. Butun xalq ishlaydi o'sha hozirgi zamondagi SNBga. Qarang mana, butun xalq ishlaydi o'shularga. Musulmonlarda o'zi unaqa emas. Musulmonlar hech narsaga ishlamaydi, o'zining dini foydasiga ham yoki bir ummat foydasiga ham, o'zi uchun ham hattoki. Bitta musulmon birodar uchun ishlamaydi. Taom haligi musulmonlar to'xtab qolgan, o'chib qolgan ya'ni. Mana anakilarga qarasangiz, SNBlarga, istixborotlarga, davlatlarda butun xalq ular bilan ishlaydi. Nafaqat kufr yurtlarida, kufr yurti deymiz-ku, aslida butun dunyo shunaqa bo'lib qoldi. Arab davlatlarida qaraysizmi, hattoki o'tirib olgan kampirlar ishlaydi istixborot bo'lib. Uyda o'tirib olay, balkondan qarab kim kiryapti, kim chiqyapti, telefon qo'lida aytib beradi hammaga. U bir oyog'i yerda, bir oyog'i go'rda, u kampir, dunyosidan umid qolmagan, o'zi oxirati ham, lekin ishlayapti, qarang. Nimaga ishlayapti? O'zi ham bilmay ishlayapti lekin. Shayton yo'lida ishlayapti. Xususan masalan musulmonlar shu narsadan ogoh bo'lish kerak, hozirgi kunda ijtimoiy joylar albatta o'sha istixborotga ishlaydigan, ya'ni din dushmanlari istixborotiga ishlaydigan joylar bo'ladi. Ijtimoiy joylar degan masalan choyxonalar. Albatta u SNBga ishlaydi. Sartaroshlar masalan. Albatta odatda ishlaydi ularga. Chunki sartaroshxona ham o'sha vaqillanadigan joy. Borib, haligi soch olishni kutib, hamma vaqillar har bir gapiradi. Ular ana shunaqa joylarni nishonga oladi. Albatta o'shalarda o'zini odami qilib qo'yadi. Shunaqangi ijtimoiy joylar. Masalan, do'konlar, odamlar gavjum joydagi do'konlar. Albatta o'shalarga ishlaydi. O'zimiz ko'zim bilan boshimizdan o'tgan narsa ya'ni. Biz ko'zimizni boylab bizni olib borib, hali nimalar bo'ladi, kishkilar. Magazinlar. Ana shunaqangi joydagi magazinlarga endi sezib turibmiz qaydaligimiz, nimaligimiz ko'rsatib, biz haqimizda ma'lumot olgan, kim biz bilan aloqa qilgan, nima qilgan o'shalarni surishtirgan. Qarang, do'kon u. Do'kon. Lekin albatta o'shalarga ishlayapti ya'ni. Oddiy do'konchilikni qilyapti. Xuddi shu narsa aslida musulmonlarda bo'lish kerak. Musulmon odamlar bunday musulmonlarga ishlash kerak. Kim buzilyapti, kim yo'ldan chiqyapti, kim musulmonlar haqida nima deyapti, nimani reja qilyapti, u bo'lish kerak. U narsa hozir yo'q bizda. Aslida hamma siyosatda bu narsa bor. U tatovvuan ishlayapti odamlar o'zi dushmanga. Ya'ni u o'shanaqangi odamlarga qarasangiz, hech qaysi ularni bir oylik to'ratgani yo'q unga. Chiqidildan o'sha xizmat qilishyapti. Shayton yo'lida shu xizmat qilishyapti. Aslida musulmonlarda bu narsa bo'lishi kerak. Har bir musulmonning vojibi bo'lishi kerak. Bu vojib bu, tushunish kerak. Bu vojib bu. Ya'ni hech qanaqa hali qilsangiz yaxshi, qilmasangiz yaxshi yo'q, vojib. Mana shu uchun ham bugungi kunda ya'ni nimaga biz ya'ni hech ish qila olmaymiz? Nimaga nusrat yo'q biz desa, ishlamaydi musulmonlar. Ishlamaydi. Ma'lumot to'dalash kerak, yig'ish kerak odamlar haqida. To uyimizga kirib kelmaguncha biz bilmaymiz shu narsani. Aslida Rasululloh siyratiga qarang, mana g'azovatlarda ko'ryapsiz. Izlang. Alloh alam, inshaalloh topa olmaysizki bironta g'azovatda kofirlar, mushriklar uyiga bosib kelganligini Madinaga. Qachon bo'lsa Rasululloh bosib borardi. Mana ko'rdik-ku, misollarda aytdik mana. Bironta yo'q g'azovat Madinaga kirib kelguncha musulmonlar g'ofil bo'lib yotibdi. Unaqa gap yo'q.
Yo'q unaqa gap siyratda. Qachon bo'lsa aksi bo'lardi. Musulmonlar bosib borardi, ular g'ofil bo'lib yotgan bo'lardi. Mana Makka fathida ham shunday bo'ldi, Xaybar g'azovatida ham shunaqa bo'ldi. O'tdik hammasini misolini, Yahudlarda ham shunaqa bo'ldi, hammasi shunaqa bo'lyapti. Nimadan shu narsa? Ishlagan musulmonlar. 7 yoshdan 70 yoshgacha ishlagan musulmonlar. Ana hali buni o'tirganimizda hali zobit faxrlanib aytyapti. İkta yerde turgan kafilni ko'rsatyapti. Mana qara dedi. İkta kafil turibdi dedi. Ha. Mana chumoli kelyapti dedi. Mana shu kafildan bunisiga o'tsa dedi. Ajralib turganidek butun dunyo biz bilan ishlaydi hozir. Ana shunaqa ajralasan senlar deyapti. Men o'zimizga aytgan gap. Ajralasan senlar deyapti. Endi qanaqa qilib yashiraman deb o'ylaysan? Qanaqa qilib birikinaman deb o'ylaysan deyapti. Butun dunyo biz bilan ishlayapti. Bitta dom bo'lsa, o'sha domda 30 ta kvartira bo'lsa, hammasi biz bilan ishlaydi deyapti. Kim kiryapti, kim chiqyapti, hammasi biz bilan. Haqiqatan shunday rost voqelik bu. Haqiqatan o'sha hali chumolida kafildan kafilga o'tganda ajralgandik, shuni ajralib qolamiz musulmonlar. Xo'p, mayli endi shu darajaga din dushmanlari yetibdi endi. Lekin musulmon qarab o'tirolmaydi bu endi. Hech bo'lmasa o'zini himoyasi uchun mayli hali u darajani qo'ying, uni borib urushmi, uni yo'q qilish u darajaga hali to'g'ri. Ancha qovun pishig'i bor bizga. Lekin endi u umid uzilishi aytmayapti. Hech bo'lmaganda o'zini insonni himoya qilish uchun kerak-ku shu narsa. Qachon kelib hali yeb ketadi deb qarab o'tiravermaydi-ku. Hatto hayvonot olamida o'sha narsa hali musibat tajribaga undaydi-da hayvonot olami. Mana hali asalarilarda, chumolilarda hali askar chumolilar bor, oddiy chumolilar bor. O'shalarda hali nimasida nimalarni ko'rsanglar, shunaqangi hujjatli filmlarda ishlab berib qo'ygan. Bir marta, ikki marta, uch marta qirilib ketavergandan keyin hattoki chumolilar o'sha istixborot qo'yganda, chumolilar hattoki ko'rsatyapti. Ya'ni izg'ib yuradigan chumolilar bor. Ya'ni o'zini hali inidan yarim kilometr, 300 metr, 400 metr narigacha hatto izg'ib yuradi. Nima qiladi u desa, o'sha begona dushman chumoli kelayotgan yoki yo'qligini xabarini bilish uchun. U hatto qurbon bo'lsa ham. Qurbon bo'ladigan chumollar bo'ladi ular. O'shani bilish uchun ishlaydi, chunki butun qabila qirilib ketish kerak emas-ku. Hayvonot olami hattoki o'rgangan, bir marta, ikki marta, uch marta shunaqa tushunib o'rgangandan keyin. Musulmonlarda albatta bu narsada ta'lim bo'lishi kerak. Hozir menga misol keltiraman. Butun musulmonlar xalqi 7 yoshdan 70 yoshgacha yuqorida aytganimizdek, o'sha islom davlatiga ishlagan degan. Misolini keltiraman. Butun musulmonlar vazifasi edi bu. Mana Umayr ibn Sa'd al-Ansori al-Awsi qissasidan keltiraman. Umayr ibn Sa'd al-Ansori bu kishi 10 yosh deyilgan rivoyatlarda yoki undan oshiq ham deylik. Shuning uchun ham g'ulom deb kelgan qissada. G'ulom degani shu, yosh bola. 10 yosh bola bo'lgan. 10 yosh. Umayr ibn Sa'd al-Ansori radhiyallohu anhu. Bu mana Jallas ibn Suvayd ibn Somit degan odamni o'g'il o'g'li bo'lgan. Ya'ni Umayr ibn Sa'd otasi o'lgandan keyin onasi mana shu Jallos degan odamga turmushga chiqqan. Umayr ibn Sa'd onasi kimga turmushga chiqdi? Jallos ibn Suvayd degan odamga turmushga chiqqan. Bu Tabuk g'azovatidan qolgan odam, Jallos. Ya'ni o'zlari Tabuk g'azovatidan qolganlar, o'shunaqa munofiq sifatlar bo'lgan. Illo ana 3 ta kishi Ka'b radhiyallohu an, Hilol ibn Umayya, Murora uchalasi bular tavba qildi. Lekin aksari Tabukdan qolganlarda munofiqligi haqida oyat tushdi. O'zi so'rab kelganini ham hammasini. Munofiqligi haqida oyat tushdi. Bu ham ana shu munofiqlardan, ya'ni shu Tabuk g'azovatidan qolgan kishilardan bo'lgan. Jallos. Va bu odam bir juda qattiq yomon gapni gapirib qo'ygan. Issiq qattiq Tabuk yo Shomni tagida musulmonlar o'sha yerga hujum qilgani ketyapti. Ancha buncha odamlar ichidagi maraza chiqib ketgan. Shunaqa paytda boradimi? Issiqni qara, o'zi u ketayotgan joyida bir narsa qila olmaydi baribir. Dushmanni qara degan gaplar chiqib ketgan. Dushman katta, kuchlik. Har xil shunaqa odamlar ichida maraza chiqib ketganda rivoyatda keladi, mana odam ham gapirib yuborgan. Agar shu inkana mayaqul Muhammad haqqon va nahnu azallu min himar degan. Agar shu Muhammad aytayotgan gaplari haq bo'lib chiqsa degan, ya'ni shu o'zicha rost bo'lsa biz unda shu eshakdan battar adashgan ekanmiz, aqlimiz yo'q ekanda biz degan. Ya'ni biz eshakmizmi shunchalik nima o'sha nima desa ergashib ketaveramiz deganday qilib gapiryapti ya'ni. Shu gapni gapirib yuborgan.
Bu hazı demek imanın şakta kıldı degan gap bu. Shuning uchun oyat tushadi bu haqida hozir mana oyatda kelgan. U odamni kofir bo'ldi deyilgan oyat tushgan. Yahlifuna billahi ma qalu va laqad qalu kalimatal kufri va kafaru ba'da islamihim. Oyat tushgan mana. Aytmadik deyishadi. Aytdilar kufr kalimasini islomdan keyin kofir bo'ldilar. Oyat tushgan. Kufr kalimasi bu. Endi qarangki mana shu gap chiqdi mana uyda. Xotin bilan o'tiribdi bu odam hozir yoki oshnalari bilan o'tiribdi shu gap chiqdi. Umayr ibn Sa'd hozir kim? O'sha odamni o'gay o'g'li uyda o'tiribdi. 10 yoshlik bola. Musulmonga noloyiq gapni gapirdi bu odam. Yuqoridagi jallos. Shunda Umayr bu gapirgan jallos gapirgan gapini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetkazgan. Umayr aytgan o'shanda otasiga. Allohga qasam degan. Sen menga eng yaxshi odamsan degan. Allohga qasam meni ya'ni otamdek bo'lgan odam degan. Haqiqatdan saxovatli, badavlat odam bo'lgan. Ularni otasi o'lgandan keyin qiynalib qolganda onasiga uylangan bo'lgan, parvarishlagan, yetimni boqqan uyda. Shu uchun Umayr aytganki, "Meni sen otamdek bo'lgan odam deding. Allohga qasam, senda yaxshi odam yo'q" degan. Lekin men hozir shu vaziyatdamanki, agar berkitsam bu gapni, islomga va Rasulullohga xiyonat qilgan bo'laman degan. Qarang, haligi bugungi kunda din dushmanlari aytganligi butun xalq biz bilan ishlayapti degan gap o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida bo'lgan. Butun xalq 7 yoshdan 70 yoshgacha Rasululloh bilan ishlagan. Men buni otam bo'lsang ham bekitmayman degan. Rasululloh taolaga borib, mana shu otasi aytgan gapni xabar qilgan. Otam shunaqa dedi degan. 10 yoshlik bola buni aytgan gap hozir mana. Hamma narsa o'sha gapirilib qolib ketavermagan, hamma yoq ishlagan mana. 10 yoshlik bola Rasulullohga borib mana shuni xabar qilgan. O'z navbatda albatta u kelib yolg'onchi bu degan, yosh bilan gapga ishonasizmi yo Rasululloh degan. 10 yoshlik bola bu. Rasululloh ham ishonolmaganlar. Umayr qattiq siqilib yig'lagan va o'rtada kazzob bo'lib qoldi. Yosh bola. Olman keladi qissadan mana. Umayr bu o'zi jallosni qo'ynida edi deyapti. Onasiga uylangandi otasidan keyin. Umayr jallosiga aytgan, "Vallohi ya jallos, innaka al-ahabbu an-nas ilayya, sen menga eng suyukli odam eding, eng yaxshiligi ko'p odam eding." Va eng aziz odam eding, bir yomonlik yetishini xohlamas edim senga degan. Lekin bir gapni gapirdingki, agar buni men ko'tarsam degan Rasulullohga seni ziyoningga, seni sharmanda qilaman. Agar sukut qilsam undan men dinim halok bo'ladi degan. Qarang, dinim halok bo'ladi deb bu gapirgan yo'q-ku o'zi, lekin haligi gapni tushunganda laqad nazzal alaykum fil kitab an idza samitum ayati la yukfar biha wa yusazau biha fala taqudu ma'hum hatta yahudu fi hadithin ghayri innakum idza misluhum degan oyat. Sizga kitobda Alloh oyatni nozil qildi. Alloh oyatlariga kofir bo'linadigan istehzo qilayotgan joyda o'tirsanglar, o'tirmanglar, bo'lmasa o'shani misli bo'lasizlar. To boshqa gapga kirishmaguncha o'tirmanglar edi bo'lmasa dedi. Ana shu narsani tushungan aqida bo'lgan unda. O'tira olmayman men bu yerda degan sukut qilib, kufr gap bo'lyapti degan. Dinimga xiyonat qilgan, dinim zoya ketadi degan. Shuning uchun ham oyat tushganini ham qarangda mana. Bu gapni gapirganda ikkita odam bo'lgan, lekin oyat nima tushyapti qarang. Yahlifuna billah maqolami, maqolumi? Yahlifuna billahi maqolu. Jamoatga nisbat beradi Alloh taolo. Ana shundan qo'rqqan Umayr. Hozir men o'tirsam menga ham shu oyat tegishli bo'ladi degan. Bitta odam gapiryapti, qolganlar ha qilib o'tiribdi. Ana shunda Alloh shuning uchun ular aytdilar deb tushiryapti mana. Muloqodi qolu kalimatal kufri. Kufr kalimasini aytdilar. Aytdimi? Aytdilarmi aslida? Aytdi aslida. Lekin hammasi o'sha yerda sukut qilib o'tirgan uchun aytdilar deyapti mana. Va qarang, va kafaru ba'da islamihim va kafaru ba'da islamihim. Kafaru ba'da islamihim. Ya'ni islomidan keyin kofir bo'ldimi? Kofir bo'ldilarmi? Kofir bo'ldilar. Lar. Ana shundan qo'rqqan Umayr. Allohga qasam men dinim zoy bo'ladi. Bu aqida kirgan shuning uchun ularga. Ha bugun kunda ham shuning uchun mana kufr aqidasi kirib ketgan xalqqa xalq ishlayapti. Tatovvan xursand bo'lib ishlayapti. Xursand bo'lib ishlayapti. Kufrga aqida tutgan uni. Valo tutgan o'shanga. Musulmonlarda demak islom aqidasi yo'q, ishlamayapti. Valo yo'q musulmonlarga. Valo nima? Axiy deb qo'yishmi? Nima bu valo? Axiy deb, oxiridan pichoq urishmi yoki? Valo mana shunaqa bo'ladi. Shunaqa paytda ishlash bo'ladi, ya'ni musulmonlarga valo qilish, ya'ni. Xo'p, fa halafa jallas li Rasululloh sollallohu alayhi vasallam laqad kazaba alayhi Umayr. Jallas bo'lib Rasulullohga qasam ichgan, Rasululloh u yolg'on aytyapti menga degan. Umayr yosh bola bu degan. Bu Umayr aytgan gapni men aytganim yo'q degan. Hozir Umayr demak, o'rtada u begona odam bo'lsa ham mayli edi. Onasini eri. Tasavvur qiling qanaqa holatga tushadi. O'rtada kazzobga endi haligi begona ota qilib ajratibdi-da endi ko'rolmabdi-da meni endi degandek haligi bahonalar bor unga otasiga Umayrda.
Jallos kelgan. Shu uchun qattiq bu siqilish vaziyatida qolgan bu. Lekin Alloh azza va jalla shunda oyat tushirgan mana. Yahlifuna billahi ma qalu. Bu oyatni tafsirida sababi nuzul 3-4 ta sababi nuzul bor. Hammasiga birga tushgan bo'lishi ham mumkin. Shu bir sababi nuzullardan biri mana shu. Ular aytmadik deyishadi. Valaqad qalu kalimatul kufri kufr kalimasini aytdilar deyapti mana. Shu bolani tasdiqladi oyat mana. Va kafaru ba'da islamihim islomlardan keyin kofir bo'ldilar. Demak u musulmon edi aslida u otasi jallos. Lekin kofir bo'ldi shu kalimasidan keyin. Va hammu bima lam yanalu erisholmaydigan narsalarini istadilar. Bu ma'nosi shuki erisholmaydigan narsalarni istadilar deganda ikki xil tafsir qilingan. Birinchisi bular o'sha Umarni o'ldirib olmoqchi bo'lgan. Rasulullohga aytaman degan. Qarang mana vaziyat qanaqa qaltis. Umar bechora bolani o'ldirib olmoqchi bo'lishgan. Alloh saqlasin lekin. Yoki bir rivoyatda Rasulullohni o'ldirmoqchi bo'lishdi degan. Ikki xil tafsir ya'ni. Va hammu bima lam yanalu erisholmaydigan narsalarni istadilar. Va manaqhum illa an aghnahumullohu rasuluhu min fazli. Ular Alloh rasuli o'z fazlidan ularni boy qilib qo'ygan uchun intiqom olmoqchi bo'lishdimi? Ya'ni Alloh rasulining ortidan boyishgan bo'lgan ular o'zi. Munofiqlar ushlar. Fa yatubu yakun khayrul lahum. Tavba qilsalar o'zlariga yaxshi. Qani tavba eshigi ochiq hali ham. Shuning uchun aytdik-ku, haligi o'tgan darsda. Bir odamni o'ziga dushman qildingizmi? Dushman dedingizmi? U haligi yuqorida aytganimizdek qopqonga tiqib o'ziga tashlanadigan sichqonga o'xshatmang uni endi. Bir teshik ochib bering unga chiqishlikka. Bitta teshik ochib bering chiqishlikka. Murtad deb o'tiravermaydi. Ah, murtad bo'lsa nima? Tavba qilsa tavba san qabul islom kiradi yana. Kiraveradi, chiqaveradi, kiraveradi, chiqaveradi, kiraveradi, chiqaveradi, oxir bir balo bo'lib o'ladi. Mana shu hadisda keyin qiyomatdan oldingi ahvol. Yusbihur rajul mu'minan va yumsi kafiron degan. Ertalab musulmon, kechqurun kofir. Yana ertalab musulmon, kechqurun kofir. Ana shu aldi-valdi og'zidan kiraveradi, chiqaveradi, ana shu yuraveradi. Musulmon kofir, musulmon kofir bo'lib. Albatta bir kun bittasida o'lib qoladi keyin. Alloh taolo eshikni ochib berdi shunga. Ya tobu yakun xayrulloh. Tavba qilsin o'zlariga yaxshi dedi mana. Va yatawallaw agar bosh tortsalar yu'azibuhumulloh azaban aliman fid dunyo val oxira. Alloh dunyo oxiratda ularni alamli azob bilan azoblaydi degan. Va ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Yerda ularga biror yordamchi ham, nusratchi ham yo'q. Ana yuqorida aytilgandek hech kim unga yordam bermaydi. Hamma biz bilan. Hamma biz bilan ishlaydi. Oyat ko'rasizmi qanaqangi targ'ib va tarhibga qurilyapti. Bir tomondan targ'ib qilib qo'ydi, kel bu yoqqa. Tavba qil. Qilmayman desang-chi, hamma biz bilan ishlayapti, qayerga qochasan? Va ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Yordamchi ham, nusratchi ham yo'q senga. Xuddi shu uslubda bugun din dushmanlari qilyapti. Sizga o'zi bilan ishlash taklif qilar. Yo'q, siz qayerga borasan deydi. Boshqa nima qilasan? Haqiqatda shu voqelik. Ikki yo'lda biri, yo o'shlar bilan ishlashingiz kerak, yo shu azobdagida qolishingiz kerak dunyoda, ularning qo'lida. Ana o'g'irlashgan bizni hamma narsa. Bizni nom qolgan xolos. Shuning uchun ular aytadi, o'zini qo'rqmay, bizmiz aslida o'sha musulmonlar deydi. Mana shunaqa deydi ular. Islom mumkin bari deydi. İslam sizlardan bari deydi. Endi endi shu mana shunaqa degan. İslam sizlardan bari deydi. Nimaga desa haqiqatdan endi musulmonlar qilmayapti o'zini musulmonlikni. Ana shu yurtda tahoratdan namozdan chiqa olmay qilgan masalasi ham shu gapirgan gapi ham shu. Ha, demak Umar mana rost aytgan bo'lib chiqdi mana. Fataba jallat va hasanat tawbatu. Lekin bu jallos tavba qilgan. Tavbasi go'zal bo'lgan. Hatta urifa minhu khayr wal islam. Yaxshilik islom bilingan uni. Tavba qilgan, haqiqatan tavba qilgan. Haqiqatda tavba qilgan. Shuning uchun ham mana aytdik-ku, bunaqangi masalalarda bu haligi bu istixborotiy masalalar boshqa, haligi masalalar boshqa-da. Endi masalan, buni hozir munofiq bo'lsa, xotini taloq-ku buni. Xotini sahobiy ayol-ku buni. Uni muomala qanaqa bo'ladi? Yo'q, unaqa gaplar boshqa masalalar ular. U masalalar, ya'ni fiqhiy masalalar aniq bir yaqin ustiga bir dalil isbot bilan qurilishlikdan keyin u masalalarga kirishiladi. Lekin hozir bu yerda unaqangi haligi sirli narsalar haqida gap ketyapti. Qisqasi nima bo'lganda bu odam tavba qilgan. Jallos tavba qilgan, islom yaxshi bo'lib ketdi keyinchalik deyapti. Shuning uchun ham haligi bu darajada Rasulullohni shu siyosati musulmonlar Rasululloh bilan ishlaganligi uchun musulmonlar toqati yo'q narsada keyin vahiy ishlagan. Musulmonlar borini qilganda, keyin toqati yetmaganiga vahiy ishlagan. Haligi fathda ham Fath g'azotida Rasululloh Ka'baga kirib tavof qilayotganlarida Makka fath qilgandan keyin butlarni sindirib Ka'ba atrofida tavof qilayotganlarida bir odam keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ldirmoqchi bo'ladi o'shanda ham ana hattoki.
Endi qarang, mana bu toqatdan tashqari narsa. Ichida kelibdi bitta odam niyatini biz qayerdan bilamiz? Hech kim bilmaydi uni. Shunda Alloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ilhom qiladi, shuni vahiy qiladi. Haligi odam kelib Rasulullohga oldiga endi salom berib, Rasulullohga yuzlanayotgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ichingda nima niyat qilib yuribsan dedilar. Haligi odamga. Haligi odam shu gapni eshitgan zahot quvoyib qaltirib, "Yo Rasululloh, kechiring, tavba qildim." dedi. Rasululloh sollallohu kulib qo'yadilar, kulib ko'ksiga bir uradilar. Shu aytganki, shundan ichimga iymon kirib ketdi degan. Kulib ko'ksimga bir urdilar, ichimga iymon kirib ketdi shundan degan. Rasululloh xotirjam edi. Rasululloh chunki bu darajada mana dunyoda ishlaganingizdan keyin Alloh taoloning nusrati ishlaydi siz bilan. Bu amal qilgan natijasi bo'ladi. Shuning uchun hattoki o'shanda hali mushuklar aytganda ikkalasi biroq-biroq bilan shivirlashib turib, yo'qda hali rivoyatlardaki bitta mushuk aytgan. Allohga qasamki, hali hozir men bir gapni gapirsam Muhammad haqida, shu tosh xabar qiladi deb qo'rqaman. Yerda yotgan mana tosh degan xabar qiladi deb qo'rqaman degan. Shu darajada hali o'z qo'rqib turishgan. Bu ham dunyoviy, ham ana shu Alloh tomonidan bo'lgan nusrat sababdan ya'ni. Va qala Nabiy sollallohu alayhi vasallam li Umayr ba'da nuzuli tilkal ayatil karima, o'sha oyat tushgandan keyin Rasululloh ana shu jallos haqidagi gapini Umayrga tasdiqlab oyat tushgandan keyin Rasululloh Umayrga aytganlar: "Vaffat uzunuka ya g'ulam, va saddaqaka robbu." Quloqing vafo qilibdi senga, Robbing tasdiqladi seni deganlar. Quloq bu mana haqiqiy musulmonlarga ishlaydigan quloq. Laqad kana kullu muslimin haqqan harisan haqqan harisan aminan alal asroil askari. Hamma musulmon haqiqatda askarlar sirlariga ishonchlik, omonlik ishonadigan odam edi. Musulmonlarda hamma ishlarini mana shunda ishonib topshirsa bo'ladigan odam edi deyapman. Xo'p, shu yerda to'xtaymiz inshaalloh.